O'zbekiston bilan Qirg'iziston chegarasida muammo, jang urushi. Farg'ona bilan So'x tuman chegara postida Qirg'iziston O'zbekistonga suvni bermagan, ustidan jang qo'zg'olonlar chiqqan. O'shani sababdan urush bo'lyapti. Xalqning orasidan urush bo'lyapti. Qirg'iziston O'zbekistonga o'rtada So'x tumanining buloq degan nima chashmasi bor ekan. O'shani chashmadan suvni Qirg'iziston bermagan, o'shani oqibatdan urush chiqib ketgan, hozir urush ketgan. Qirg'iziston Trop qu'il y a d'un jour d'orage.